Bir şey yaptı. Şu ortaşa to'y qilayotgan ekan. Nasib qilsa nevara ham kelin bilan xush shakarsi. To'yi to'yga ulashib yursin hamisha. Joni sog' bo'lsin. Begona yurtda to'y qilyapmiz, Xudo shukr, rizqisi hamisha putur bo'lsin. To'ylarga qatnashaylik. Naqshlangay inson tuyg'usi. Assalom deb sizlarga sog'liq tilaymiz. Assalom deb salomimiz yo'llaymiz. Assalom ey dilim sho'x yulduzlari. Assalom Muhammad o'g'il qizlari. Assalom Alpomish siryotlari. Assalom Turkmaniston elining barcha g'aylari. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan. Ey mehmondo'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar deymiz. Barchamiz o'rnimizdan turgan holda chiroyli guldiroz qarsaklaringiz bilan, san'atkorlar soz bilan bugungi baxt visol kechamizning qiroli va qirolichalari bo'lgan kelin kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etib qolamiz. Qarsaklar bo'lsin azizlari. Sizga salom yor yor. Qaynonasiga kelin salomlar muborak bo'lsin. Darvozasini keng ochgan, moli dunyosin sochgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egaladi. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Joy namozi qo'lida, Makka tillo yo'lida. Kelin salom, assalom. Turkmanistonda o'tirgan Abduhalil bobojonisi hamda Anarxon momojonlari uchun kelindan salom bo'lsin, qarsaklarimiz bilan azizlari. Dangillatib to'y bergan, mangillatib qo'y so'ygan. Kelin salom, assalom. Qaynota jonisi uchun egilib turib 3 marta salom bo'lsin. Qaynota jonisi kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Baxtli bo'lingizlar kelin kuyovlari. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom, assalom. Qaynog'a jonlar uchun kelindan salom. Qaynog'a jonlari kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang qaysi gullari, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaysi gullari, sizga salom yor yor. Kostyum shimlar yarashgani, to'y kanaga qarashgani. Kelin salom, assalom. Qaynog'a jonisi uchun 3 marta salom bo'lsin, qarsaklaringiz bilan azizlari. Qaynog'a jonisi kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Chaynakda choyning shammasi, aylanib ketsin ammasi. Kelin salom, assalom. Kuyovlarimizning ammajonlari uchun kelindan salom. Bo'lam, bo'lam, bo'laman. Bo'lam kelsa kulaman. Bo'lam to'ylar qilganda yugurib, yugurib xizmat qilaman deb kuyovlarimizning bo'lajonlari uchun kelindan salom bo'lsin. Sayraxonim tog'ajonlar uchun. Kostyum shimlar yarashgan, kam ko'stiga qarashgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang tog'ajonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang tog'ajonlari, sizga salom yor yor. Mehmon kelsa xush degani, mehmonxona bo'sh degani. Kelin salom, assalom. Bekajonlar u absinjonlar uchun, yangajonlar uchun kelindan salom bo'lsin. Kostyum shimlar yarashgani, to'yda qizlar talashgani. Kelin salom, assalom. Kuyovjo'ralari sizlar uchun salom bo'lsin 3 marta. Kuyovjo'ralari bo'sh ketmang, kelin salomlar muborak bo'lsin. Qarsak azizlari. Barakalla kuyovjonlar, kuyovjo'ralar. Barakalla do'stlari, do'stligingiz abadiy bo'lsin. Do'st diydori ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Bahodirjonning yurak do'stlari, barchalaringizga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, assalom. Kuyovlarimiz uchun 3 marta salom bo'lsin, do'stlar, qarsaklar chalib qo'yaylik. Barakalla. Kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Endi esa kuyovlarimizdan iltimos qilamiz, kelinoyimizning oyisini ochib qo'ysalar. Ol ro'molini boshimdan, silavasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak kuyovlarimiz Bahodirjonga toy ekan deb yana bir bora qarsaklar chalib qo'yamiz. Kelinlarimizga baxt tilab qolamiz. Kelin kuyov bugun sizning ismingiz, yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin dilingiz, chinordek uzoq bo'lsin dunyoingiz. Shohqulbarda ular chopaydi. Kelinlarimizning ota-onalari chaqirganlar sovg'alarini topshirib qo'yamiz. Ota-onalari rahmat davrimizga, onajonlari. Qo'lingiz tutdim cho'zgincha past. Onajonlar menikidan past. Yolg'on dunyo yolg'ondan emas. Ona sizni unutganim rost. Osmonga botdimi boshingiz? oshdi. Do'stlar bilan jam qildik oshni. Bir kun qolgan, bir kun shoshdi. Do'stlar bilan jam qildik oshni. Ming malakli xayol boshda. Ona seni unutganim rost. Ming malakli xayol boshda. Onasini unutganim rost. Bekor bo'lsam boshimda bosh. Baytlar bitdi, maroq ish osh. Bekor bo'lsam boshimda bosh. Sog' bo'lingizlar, onajonlar, sog'liqlari bor bo'lsin deymiz. Bormikan dunyoda onadek shirin so'z, onalarimiz quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin yulduz deymiz azizlar. Endi esa azizlar kelin-kuyovlarimizni vaqt soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Marhamat. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim tunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda, Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda, Majnundek parvoz etsam deyman. Mehringdan darkar, dilni tark etar, chehrangda gullar yorishib ketar. Sen deb yashayman mening hayotim, orzularim sensan. Shirin so'zlaring ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring aqlimni olar. Hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda, Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda, Majnundek parvoz etsam deyman. Kelin-kuyovlarimizni bilan. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Azizlar san'atkorlar soz bilan gulroz qarsaklaringiz bilan kelin kuyovlarni bezatilgan dasturxonda ishlaringiz. Toza iymon, ikki ko'ngil beozor, sof tilaklar, pok niyatlar, beqiyos ixlos bilan bu maydonda jamdir bugun qadrdonlar do'styor. Assalom o'zbegim, qavmi qarindoshdan salom. Ona yurtim Turkmaniston, bog'i bo'stondan salom. Tengi yo'q ayri bobo, ishlabash qaynar bobo. Elim, yurtim, vatanim Turkmaniston yurtimdan sizlarga samimiy salom azizlari. Assalomu alaykum to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlari. Xush kelibsizlar bugun Abdulhakimovlar hamda Rahmonqulovlar xonadonining to'y dasturxoniga deymiz. Assalomu alaykum hurmatli uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun oqshom kechamizning asosiy sababkorlari bo'lgan davramizning ko'riga yarashgan kuyovturamiz Bahodirjon va uning yonlariga yarashgan kelinoyimiz Maysaxonlarning baxtli visol kechasi. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni boshlab berish uchun, ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovturamizning akajonisi Avaz akamizni davramizga taklif etamiz. Keling akajonimiz, to'yimizni chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilamiz. Albatta bugun to'y, bugun tantana, yaxshi udum an'ana. To'y bahona do'stlarim, diydor ko'rishdik yana. Kelin kuyov ikki yosh, biri oy, biri quyosh, xizmatidan charchamas do'sti yor qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'nmasin baxt quyoshi. Yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi deya. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zal shunday shirin damlar bilan ertayu kech umrimizga umr qo'shar. To'yning fayzi, to'yning ko'rki sizday akajonlar bilan deb so'z navbatini, tabrik navbatini Avaz akamizga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sog' bo'ling akajonimiz, sizga ham uzoq umr, salomatlik, oilaviy baxt tilaymiz. Aziz kelin-kuyovlari, men ham sizlarga tilayman olam, olam baxt. To'rtta farzand naqd, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, 1000 dollar oylikni, uchastkaning dadasini, mashinaning modasini, bilagi bo'yinlaringiz tillalarga, xarmoningiz g'allalarga, xonadoningiz esa farzandlarga to'lsin deb tilak tilayman. Bahodirjon Maysaxon, oila saltanat sarhadlariga qo'ygan qadamlaringiz qutlu kelsin deb qolaman. Sevib sevilib yashang, sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asaldek uzoq bo'lsin-u, hayotingiz asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Bu kuni baxt to'yingni tutibsan ukam, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlariga, nurlariga to'lsin. G'am ochilgan bog'da guling so'lmasin, gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Bu kuni misol kechasiga yetibsan Bahodirjon, tilagim shu senga malol kelmasin. Bugun baxt kechasi, visol kechasi, ko'ngillar uchrashgan diyor kechasi, sevishgan qalblarning xumor kechasi, Qutlug' bo'lsin to'ylar, yangi nikohlar, qutlug' bo'lsin to'ylar, kelin kuyovlar. Azizlar, mana bugun baxt visol kechamizda Abduhakimovlar oilasida Shuhrat akamiz hamda Feruzaxon opalarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari Bahodirjonning bir boshini qilar ekan, albatta to'y egalariga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgani Rahmonqulovlar oilasi, Shuhrat akamiz hamda Martimaxon opalarimiz o'zlarining jajjigina qizaloqlari bo'lgan Maysaxonni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan. Bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlari muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa Bahodirjon sizning uyingizga kuyov emas, o'g'il bo'lib mehnat qilganlari rost bo'lsin deymiz. Sizlarga kelin kuyovlar yana bir bora baxt tilaymizda, o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Bu oqshomning zavqi boshqacha, uning latif shavqi boshqacha. Baxt kechasi deydilar buni, ahd kechasi deydilar buni. Bu oqshomda jo'shar tuyg'ular, qalbga quvonch qo'shar tuyg'ular. Kulgan ko'zlarga, barcha qizlarga, yigitlar sizlarga, o'nta bo'lsa o'rni boshqa shirindan shakar bolajonlarga, tilaklari sochlari kabi oppoq bo'lgan munis onaxonlar va otajonlarga xush kelibsizlar bugungi baxt visol kechamizga deymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmoni mezbonjonlari, oldingizga qo'yilgan noz ne'matlardan yeb ichib o'tirib, bu kuni kelin kuyovlarning hamda to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Yana bir bora sizlarga yoqimli ishtahalar tilab qolamiz azizlar. To'y inson umrining ajoyib oni. Sevishgan qalblarni yo'qdir armoni. Nikoh to'yimizga sizlar marhabo, sizlarga muntazir to'y dasturxoni. Qadahlarning shuh charangi olam aro ketdi bu kuni. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bu kuni. Hur elimning izzozidan, muhabbatning shuh sozidan. Ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bu kuni. Orzularning orzusiga ukajonim Bahodirjon, kelinoyim Maysaxonim yetding bu kuni. Baxt uyingda xizmat qilish bizga nasib etdi bu kuni. Azizlari, chin qo'shiq har doim yuraklaridan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni diliga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq azizlari har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Shunday ekan azizlar, navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga Turkmaniston bulbuli, Mog'donli shahrimizning bulbulga sanoatkori, Mog'donli shahri emas, Istanbul yurtimizni ham o'zining jonli ijrolari bilan qalbingizdan joy olib kelayotgan ukajonimiz Shohbahramjon Umarov, Sayyora xonim Eshtemirova hamda qo'shiqchi qizimiz Mavlida xonim Eshboyeva bugun sizning xizmatingizda. Yana shu bilan birlikda video kamerachi akalarimiz Rashidjon, Madin Media studiyasi hamda So'nisha opangiz, Barna opangiz hamda Sayyoraxon opalaringiz sizning xizmatingizda. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qundirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin Shohbahramjoni, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi, yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadar Turkmaniston to'ylari shunday zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kuyovto'ra kelinchakka jur bo'ladi. Shohbahramjon, Mavlida xonim, Sayyora xonim qo'shiq aytsa o'ynay biling. Mog'donni to'ylari shunday ajoyib ham zo'r bo'ladi. Yayramoqda kuy navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang azizlar, davramizga, raqsga marhabo. Osmonni to'ldirsin to'yning ovozi. To'rt tomonga ketsin kuyning ovozi. Bulutlar ostida guldiroz bo'lsin, to'y bo'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Izlayman seni. Shirin shirin go'zal kechalar. Oy ham to'lin to'lin sevgi azoblari, buncha shirin shirin. Ko'z munchog'im qo'lingdagi. Ko'z munchog'ing buzilibdi. Negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi. Tallollarga quymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'z munchog'im qo'y qo'ynida o'ynading-ku. Ishning boyning tillosiga, 3-4 kunlik yallosiga, xayolilarni vafo qilar o'zi sevgan shaydosiga. Tallollarga quymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'z munchog'im qo'y qo'ynida o'ynading-ku. Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing buzilibdi. Negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi. Menday oshiq halim qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Ishongansan, balki sen ham, ishonganman, balki men ham. Aldanıyor ikkimiz, aldanıyor ikkimiz. Biz kuyganlar kuymagandek, ko'rsatarlar xiyla yuradik. Qachon bitar haqiqat yarar, qachon bitar haqiqat yarar. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu kerak, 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 kerak. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu kerak, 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 kerak. твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Sozlaringni labingda bol bol. Ko'zing o'ynama, mani tinglama. San o'zingga burchini, mani bog'lama. Qadamim bosib dona dona, keladi yonimga tomona. Chalaman sanuvchi gitara. Afsona, afsona, afsona. Qadamini bosib dona dona, keladi yonimga tomona. Chalaman sanuvchi gitara. Gullamiz, ucholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgin, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, bir gullamiz, ucholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgin, do'stim qachon uylanamiz? Mehmon yaxshi bo'lsa mezboni ko'payar. Mehmon yaxshi bo'lsa mezboni ko'payar. Mehmonu mezbonlar ko'paysa endi shunday shoning bilan bori. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bori. To'y kuni keltirsin baxt va omad. Doim yuringlarsiz sog' salomat. Uyingizni tark etmasin fayz baraka. Elimizda ko'paysin to'y baraka. Allohim, Allohim bersin hammaga shodlik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz. Xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doim quvonch bo'lsin. Qayg'u arisin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Orzuli dunyoda orzular bor. Sarobu armonni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib. Sevgingiz yuraklarida yagona bo'lsin. Yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan har qanday ona dunyoda eng baxtli qaynona bo'lsin. Do'ppisini otsin osmonga, ko'zi kulib boqsin zamonga, qo'linda dil uzatsin nonga. Hayot bo'lsa kimning onasi, go'zal taqdir peshonasi bor, tillo to'la koshonasi bor, Makka tillo ostonasi bor. Hayot bo'lsa kimning onasi? Bir onajonlarimiz uchun bir guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar. Onalarimiz boshimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin deymiz azizlar. Guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar, eshitilmayapti. Ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin, oyina iqboli yaraqlab tursin. Bor tovoq, kel tovoq o'rtada sinmay, qido qidog'ayjonlari doimo bir-birin so'raqlab tursin. Chinor soya bo'lsin ona boshiga, tollar singillariga halinchak bo'lsin. Kelinchaklarimiz yetsinlar momo yoshiga, qizaloqlarimiz o'sib kelinchak bo'lsin deymiz azizlar. Ikki yosh sevishgan baxtli bo'lishsin, muhabbati mangu ahdi bo'lishsin. Do'stu qadrdonga, elga vafodor, omadli serfarzand taxtli bo'lishsin. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechangizga san'atkorlar o'zining shuh-shuh dilrabo qo'shiqlari bilan, mana Bahodir akamiz ham elimizning xizmatida bo'lgan videokamerachi akajonimiz bugun baxt to'yini tutar ekan, albatta baxt to'ylaring muborak bo'lsin deymiz. Bugun sizning baxt visol kechangizga barcha san'atkorlar hamda boshlovchilar o'zlarining shuh-shuh qo'shiqlari, dilrabo she'rlari bilan kelganlari. Shunday ekan azizlar, bugun baxt visol kechamizga kelin-kuyovlarni chiroyli o'ynagan o'yinchilarimiz uchun to'y egalari nomidan davramizga chiroyli importni turist ro'mollar, materiallar, importni ko'ylaklar davramizga prizga tashlandi. Albatta endi davramiz o'yinchilarni prizlarga chorlab qolamiz. Otangni ordoqla, onangni asra, joningning chiroyi bolangni asra, xastasan ichki yut, nolangni asra. Bir kunda bir marta do'stim, qarindoshlarim deb yashadingizda, davramiz o'yinchilari bo'lgan kuyovtaramizning momajonlari, Muhabbat momosi Xalilaxon, Manzuraxon, Farida hamda Bahor momolarni davramizga prizlarga chorlab qolamiz. O'ynab olingizlar momajonlari, prizlar sizlar uchun bo'lsin. Muhabbat, Xalida, Manzura, Farida, Bahor momolari, san'atkorlar chiroyli soz bo'lsin. Prizlar momajonlarimiz uchun ataylangan azizlar. O'ynab olingizlar. Mama, momajonlar, marhamat davramiz sizlar uchun bo'lsin. Muhabbat, Xalida, Manzura, Faridaxon, Bahor momolari. Momo emas, qiz bo'lib yurgan Istanbulda. Momo desa xafa bo'lmangizlar, qiz bo'lib yurgan momolari, kelingizlar. Mama. Kuyovtaramizning momolari, opajonimizning do'stlari, Feruzaxon opamizning do'stlari, kelingizlar. Momajonlar, xolajonlar, sovg'alar sizlar uchun bo'lsin, chiroyli muzika bo'lsin azizlar. Muhabbat, Xalida, balanddan tushingizlar momajonlar, sizlarni beklarmiz. Hamma Manzura, Farida, Bahor. O'yna gulginam o'yna, jonu dilginam o'yna. Kokillaring silkitib, ximcha meni momajonlar o'ynasin. Hamma momajonlar sovg'alar sizlar uchun bo'lsin. Ha, hamma. Barakalla, sovg'alar muborak bo'lsin. salomat bo'lingizlar. Yana ham shu davramizda kuyovto'ramizning Jo'ragul ammasi hamda G'uncha kelini bor bo'lsa davramizda kelingizlar. San'atkorlarning sozlari bilan Zargul. Zargul ammasi ekan, kelingizlar. G'uncha kelini. Zargul ammasi, G'uncha kelinlari kelingizlar davramizda bo'lsalaringiz. O'ynangizlar aziz san'atkorlar chiroyli soz bilan. Hop! Zargul ammajonisi. Amma keldi, hamma keldi. Ammajonlar kelsin davramizga. Hop, hop, hop. G'uncha. Kelingizlar, Zargul ammasi hamda G'uncha kelinlari keltiramizmi? Hop. Ammajonlar bormi davramizda? Ammajonlar davramizlar uchun bo'lsin. Hop. Ana. Chaynakda choyning sharmasi o'ynab olsin hammasi. Ammajonlar savol bo'lsin. Barakalla sog'lig'ingizlar hammalari. Yana ham shunday. Shu singlimizlar kelsin davramizga. Siz ham keling. Voy! Ana, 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 shu o'yinni ham juda ham chiroyli qilib qo'ydi. Shu qizimiz uchun ham, shu singlimiz uchun ham bizlar bo'lsin. Mana. Barakalla. Oyoqlaringizdan un chiqib tursin doimo. Barakalla singillarimiz. Sovg'alari muborak bo'lsin. Hop, azizlar, bugun to'yimizda chiroyli xizmat qilib qo'ygan, bitta video kameraga olib turgan Madin Media studiyasining rahbari Rashidjon ukamiz ham davramizda. Rashidjon kamerachi ukamiz, Ramazonjon bugun bizlar uchun chiroyli yemaklar pishirib, nohonlar, ovqatlar pishirib turgan povur ukamiz Ramazonjon davramiz sizlar uchun bo'lsin. Yana shunday qo'shiqchi qizlarimizdan Sayyoraxon Ishtimirova hamda Malilaxon Ishboyeva bugun davramizda. Kelingizlar, sizlar uchun ajoyib prizlarimiz bor. O'ynab olingizlar. Ramazon povur ukamiz, Rashid videochi kamerachi ukamiz, Mavlidaxon Ishboyeva qo'shiqchi qizimiz, Sayyoraxon Ishtimirova qo'shiqchi hamda boshlovchi singillarimiz bugun davramizda xizmatda azizlar. Shunday ekan, ajoyib prizlar sizlar uchun bo'lsin. Shobahromjon Umborov uchun ham prizlar bo'lsin azizlar. O'ynab olingizlar. Hoppa. Barakalla, san'atkorlar soz bo'ladi. Ramazon povur. Hop. Hoppa. Ayyoraxon, Mavlidaxon, Rashid. Hop. To'ygalar topshiramiz. To'ygalar. Hop, hop, hop. Barchalaringizga sovg'alarim muborak bo'lsin. Bahodirjon, sovg'alaringiz nasib bo'lsa farzandlaringizning to'ylarida qaytsin deymiz. Ilohim sizga Allohdan baxt tilaymiz. Yana shunday davramiz o'yinchilari bo'lgan kuyovto'ramizning do'stlari. Do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydigan, chin Bahodirjonday do'stini sotmaydigan do'stlarni davramizga taklif etamiz. Zarifjon do'sti, Doniyorjon do'sti, Boboshir, Sanjar, Ruslon hamda G'ayratjon do'stlari davramiz sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olingizlar. Zarif, Doniyor, Boboshir, Sanjar, Ruslon do'stlari, do'stingiz abadiy bo'lsin. Do'st diydorin ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Do'sting bo'lsa teng bo'lsa, yurak bag'ring keng bo'lsa, shunday ajoyib davrada doim hamrohing bo'lsa deb Chin do'stlar va davramizga taklif etamiz. Marhamat, san'atkorlar chiroyli soz bilan. Zarifjon, Daniyorjon kelingizlar. Do'stlar. Azizim, hayotda shodlik bor bo'lsin. Ana shu shodliklar sizga yor bo'lsin. Qalbingiz orzu va quvonchga to'lsin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Azizlar, yana so'z navbatini, tabrik navbatini go'zal san'atkorlarimizga beramiz. Bag'dodli shahrimizning bilbilga san'atkori Istanbul yuzimizda o'zining jonli ijrolari bilan elimiz, xalqimiz ardog'ida bo'lib, elimiz, xalqimiz oldida labbay deb xizmat qilib kelayotgan ukajonimiz Faxriddinjon Saparov ham bugun sizning xizmatingizda. Go'zal osmonlarga qo'shig'im qo'shib, Faxriddinjon kuylaydi beyormoni. To'ylarda jo'sh urib qo'shiqlar bilan qo'shiqdan mast etar sizni beyormoni. Sho'x-sho'x qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamoni. Jonli ijrolari bilan Faxriddinjon Safarov kuylaydi beyormoni. Navbat Faxriddinjon Safarovga beramiz. Marhamat. Rahmat, sog' ustoz. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, avvalambor ota-onalar, aziz opa-singillar. Bahodirjon kelin bilan baxtli nasib qilsa. Bugun aytadigan qo'shiqlarimiz faqat siz uchun. Rahmat. Qani ketdik. Sevgi Cho'ponimiz uchun bir ajoyib bir qarsoqlar bo'lsin. Studentga eshitilmayapti, qayta boshlab. Sog' bo'lingizlar san'atkorlar, davramiz o'yinchilari. Mana davramiz o'yinchilari uchun shu yerda ajoyib Zeytinburunda eng boy marketchi, magazinchi, boy akajonimiz Rustam Cho'pon nomida ham davramizga 200 lira priz tashladi. Rustam Cho'pon uchun qarsaklar bo'lsin azizlari. Rustam Cho'pon akamiz, sog'laringiz sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Rustam aka не только cho'pon, qo'shiqchi ham. Qo'shiq aytmayman, Suyun oshnam qani, Suyun. Ishboyev Suyundik qani. Do'stim, kelmay aka. Bu cho'pon qo'shiq qayerdan bilsin? Kelmay aka, to'g'ri keng. Mana bir o'yinchilar sizga bir 200 lira press qo'ydim. Yaxshi o'ynagan o'yinchilarga berasiz. Men qo'shiqni so'ngroq aytaman, mendan oldin Suyun oshlamaysan. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana oshnam so'z navbatini berdi. Bugun nevaramning to'yi. Nevaram mana Bobojonim degan qo'shiqni ayting deb edik. Mana birovimiz 4 qo'shiq aytdim. Sen kelin bilan qo'shiq qari, baxtli bo'l. Inshaalloh nevaralarning to'yida xizmat qilaylik. Nasib qilsin bizga. Qo'shiq qari nevaram. Bahodir nevara, baxtli bo'l, nasib qilsa bir qo'shiq qari nevaram bilan. Nasib qilsa nima orzu niyatlaring bo'lsa, Allohjon hamma niyatlarini yaxshilarga yetkazsin. Hamisha sizlar bilan yaxshi kun to'ylar bo'lsin. Baxtli bo'ling nevara. Rustam aka uchun qarsaklar bo'lsin. Sog' bo'ling Rustam akamiz, salomat bo'ling. Azizlar, bugun baxt visol kechamizning juda ham chiroyli o'tishlari uchun Rustam Cho'pon nomidan Kommersant Zeytinburunda eng zo'r kommersant akamiz nomidan davramiz o'yinchilariga 200 lira. Yana shunday ajoyib prizlarimiz Avaz akasi nomidan kuyovtoramizning 100 lira prizimiz bor. Albatta endi azizlari davramizga o'yinchilarimizdan prizlarga chorlab qolamiz. Prizlardan oldin kelinoyimizning opajonisining sovg'alari, Farahot yangasi kelinoyimizning opajonlari kelin kuyovlar tanlangan sovg'alarni topshirib qolasizlar san'atkorlar soz bilari. Kelinoyimizning opajonlari, Farahot yangalari. Qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar shirin shakar so'zlari dasta-dasta gullari bilan kelganlari. Shunday ekan endi so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovtoramizning xoldor bobosiga beramiz. Bobojonlar, so'z navbati sizlar uchun bo'lsin. Kuyovtoramizning xoldor bobojonisi, tabrik so'zi sizga. Keling. Barakalla, kelingizlar xoldor bobojonisi. Bormi kuyovtoramizning bobolari? Kelingizlar, so'z navbati sizlarga. Bobolari izzatda, momolari hurmatda, yigit qizlar izzatda. Shunday to'yni boshladik, yigitlarimiz hurmatda. Xoldor bobojonisi, so'z navbati sizga. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xaldor bobosi, tilaklaringizga amalga oshsin deb qolamiz. Yana ham shu davramizga kelinoyimizning Ramazon akasi tomonidan $100 kelin-kuyovlarimizga sovg'alari bor ekan. Marhamat, san'atkorlarning sozlari bilan Ramazon akasi tomonidan $100 sovg'a kelin-kuyovlarimiz uchun. Marhamat. Hoppa! Buyurun, kelinglar, sovg'alar bor bo'lsin, topshirib qo'yamiz. Kelin-kuyovlar uchun $100 sovg'a bor. Kelin-kuyovlar sovg'alari bor bo'lsin, $100 sizlar uchun bo'lsin. Ramazon akasi marhamat topshirib qo'ying. Ramazon akasi, barakalla, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar deymiz. Barakalla. Barakalla, sog' bo'linglar azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ramazon akasi, sovg'alaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. $100 bergan ekan kelin-kuyovlarga. Mana shunday ajoyib prizlarimiz yana davramiz o'yinchilari Shahzodaxon, Kunjak elimizdan Shahzodaxon singlimiz, Lolaxon singlimiz Mog'dorlidan yaltiroq ko'ylakda Lolaxon, Lolaxon bir baqing, navbat sizga. Kelinoyimizning Nargiz mamasi Feruzaxon singlimiz, Iris Nargizaxon hamda Aysha mamalari davramiz sizlar uchun bo'lsin. O'ynab olingizlar, prizlarimiz bor. Bravo! Shahzoda, Laylo, Feruza, Aysha mamasi, keling mamlakamizga. Bravo! Prizlar sizlar uchun bo'lsin. Nargiz, Nargizaxon singlimiz bormi davramizda? Nargiza. Hop, hop. Nargiz, Feruza, Muhabbat kelingizlar. Feruza, muhabbat kelingizlar. Feruzaxon prizlar sizlar uchun bo'lsin. Barakalla, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azizlar, yana to'y egalarini, Zargul opalarimizni, Jo'ragul opalarimizni davramizga taklif etamiz. Qaynog'alar, obusinlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Zargul ammasi nomidan ham sovg'alarimiz bor, o'ynab olingizlar. To'y egalari marhamat davramizga uchun bo'lsin. Qaynog'alar, obusinjonlar, ammajonlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni qabul qiling. To'y egalari davramizga marhamat. To'y egalari, to'y egalari marhamat davramizga. To'y egalari. Obusinjonlar, qaynog'ajonlari, Zargul ammasi nomidan. To'y egalari bormi davramizga? Kelingizlar. Sovg'alarni qabul aylangizlar. Hop, hop, hop. Barakalla, sog' bo'linglar. Bravo! Yana ishlayotganlarimiz azizlari, kelinoyimizning opalari, Paraxod yangasi kelinoyimizning, shular nomidan ham sovg'alarimiz bor to'y egalariga. Kelinoyimizning onajonlari marhamat, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Kelinoyimizning ona sovg'alari muborak bo'lsin barchangizga. Endi esa shuni jajjigina farzandlarimiz Dilora, Melek, Jansu, Roza qizlarimiz sovg'alar sizlar uchun bo'lsin. Jajjigina farzandlarimiz sovg'alaringizni qabul aylang. Dilora, Melek, Jansu, Roza. Hoppa! Hop! Hoppa qizlarimiz, barakalla. Hop, deb yashang. Hoppa. Barakalla, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hoppa! Yana ham shu davramizda tabrik so'zi uchun jajjigina, shiringina Beganchon ukamizni davramizga chorlab qolamiz. Keling Beganchon. Bir qo'shiq kuylaydi ekan bizlar uchun jonli. Marhamat degan. Bir do'stim var eslatadi bolalikda. Bir do'stim var eslatadi bolalikda. Konuşkunda o'tganda til gaplashamiz. Sog'indirdim, sog'indirdim bolalikda. Ey do'stim, do'stim. Sog'indirdi, sog'indirdi bolalikda. Hey hey do'stim, do'stim. Sog'indirdi, sog'indirdi bolalikda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deganjon. Azizlar, Rustam Chopon nomidan kelin-kuyovlar uchun $10 prizimiz bor. Bahromjon qabul aylang, Bahodirjon. Rustam Chopon nomidan $10 prizimiz bor. Shahzoda Nargiz yangalari prizlarimizni olmoqchisizlar. Kelingizlar. Nargiz Shahzodaxon san'atkorlar so'z bilan kelingizlar, prizlar sizlar bo'lsin. Nargiz Shahzoda. Hop hop. Ana uchlar, ana birgina o'yna. Hop hop. Barakalla Nargizxon. 50 liradan prizlarimiz bor sizlar uchun. O'ynamaringizlar, sog' bo'linglar. Barakalla, sog' bo'linglar. Sovg'alar sizlar uchun bo'lsin. Azizlar, endi esa kelin-kuyovlarimiz ham davramizda kutib turibdi. Albatta, shirinliklarni, pastalarni davramizga keltiramiz. Pasta zamoni. Do'stlarimiz, qo'llarimizga shampanskalar bilan, bardaklar bilan sizlarni ham kutamiz. Pastalar sizlar uchun bo'lsin. Chinor soya bo'lsin ona boshiga, tog'lar singillariga halinchak bo'lsin. Kelinchaklarimiz yetsinlar momo yoshiga, qizaloqlarimiz o'sib kelinchak bo'lsin. Ikki yosh sevishgan baxtli bo'lishsin. Muhabbati mangu asli bo'lishsin. Do'stu qadrdonga, elga vafodor, omadli serfarzand taxtli bo'lishsin. Birdan bir tilagim baxtli bo'linglar. Shirin hayot qurib davron suringlar. Xalqimiz aytganidek, sevgida ayb yo'q, shu xonadon to'lguncha farzand ko'ringlar. Aziz kelin-kuyovlar, sizlarga yana bir bora Alloh malom baxt tilaymiz. Do'stlarimiz davramizga kelingizlar, pichoqlarni qo'llarimizga bergan holda kelin-kuyovlarimizga qarsaklar bilan baxt tilaymiz. Ilohim baxtli bo'lingizlar. Baxtdan qochib omadga qopiling. Omad so'qmoqlarini erib charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib baxtli hayot kechiringizlar. Baxtingiz to'yingizdan ham shirinliklardan ham go'zal bo'lsin. Mog'dorli elimizda man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizga havas qilib, mana shunday do'stlarni qarsak chalib qo'yamiz. Do'stlarimiz shirinliklardan tattiramiz albatta. Kelin-kuyovlarga shunday shirindan shakar bo'lib berishini tilakimizdan qarsaklar chalib qo'yamiz. Chaman sarvi bo'ldi qalbning niholi, yasiman otadi zulmning shamoli. Boshingdan to oyoq oqga urading, ko'zni qamashtirmay oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak, kelinchakning baxtiyori husni muborak. Olsun kamalak bilan, yer aylana qustuvchi kapalak bilan, yashasang yasha hurfalak bilan, umr aslo bir kun o'sha kun bugun bo'lsin. Bahodirjon, Maysaxon, baxtli bo'lingizlar, hayot yo'llaringiz bardavom bo'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Oila saltanat sarhadlariga qo'ygan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Sevib, sevilib yashang, sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Barakalla Sayraxonmi. Kun ichini ichamiz do'stlari, qayg'i-g'amdan kechamiz do'stlari. Shunday go'zal davrada shampanskiy ochamiz do'stlari. Qora oling ichamiz do'stlari. Bugungi shod kunimiz uchun, esda qolar tilimiz uchun, bu chiroyli kunimiz uchun shampanskiy ochamiz do'stlari. Qani oling ichamiz do'stlari. Do'stlari qadahlarni ko'taramiz. Kelin-kuyovlarga ham qadahlarni bergan holda kelin-kuyovlarga qadahlarni beramiz. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim bildir qadahni, kelin-kuyovlarning sog'lig'i uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, qadahlar jarangi yulduzga yetsin. Yulduz ham qo'shilib to'y kechamizga, baxt uzoq kechalar. Mehringiz abadiy bo'lsin. Onajonlarimiz bormi davramizda? Kelin kuyovlarning onalari ham kelib, shohbozlardan, shirinliklardan totsin deymiz. Barakalla Bahodirjon. Hammasi sog' bo'ling. Hammajoningiz baxtiga omon bo'ling Bahodirjon. Onalarimiz bormi? Kelingizlar shirinliklardan tortingizlar. Dunyolarga olishmasman bor jahonim. Alloh menga berib qo'ygan sayovonim. Yo'lingizga gul topolmay halak jonim. Sizni qanday quvontiray onajonim. Farzand ko'rib sevintiray onajonim. Shodliklarim sig'may ketar olamga. Bolam deya kirib ketsa xonamga. Farishtalar o'xshar deyman aslida. Farishtalar o'xshar mening onamga. Dunyolarga yetadigan sehri bor. Donolardan o'tib ketgan mehri bor. Farishtalar o'xshar deyman onamga. Farishtalar o'xshasin mening otam hamda onamga. Ota-onalarimiz uchun do'stlar chiroyli qarsak chalib qo'yaylik. Boshimizga omon bo'lsin, onalarimiz sog' bo'lsin deymiz. Boshim qo'yay bugun xotibboyingizga. Qalbim to'lar mehr daryo soyingizga. Mehribonim, tanhoginam, jonajonim, boringizga shukr deyman boringizga. Farishtalar o'tib o'ngi so'lingizdan, ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin men bolam degan tilingizdan, boringizga shukr deyman boringizga. Azizlar, Mag'dal elimizning yigitlarini ham bir ta'riflab qo'yaylik. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir. Har bir harfi mardlik uchun tijoratdir. Erkaklar bor, erkak deyishga hijolatdir. Erkakman deb ko'ksi qalqon turgan ham bor. Erkakman deb bir chekkada turgan ham bor. Keng bo'lsin imkoniyat, keng bo'lsin. Yigitlarimiz Mag'dalning yigitlarday mard bo'lsin deb qarsa chalamiz. Barakalla, mard yigitlarimiz ko'payaversin, to'yimiz ko'payaversin. Kelin-kuyovlarimiz baxtli bo'lsin deymiz. Mana shu davramizga Ramazon akasi tomonidan $100 sovg'alar bor edi. Marhamat Bahodir, qabul qilasiz. Barakalla, sog' bo'ling, sovg'alar bor bo'lsin. Azizlar, davrani kengroq olamiz, kelin-kuyovlarimizni baxt soziga chorlab qolamiz. Chol sozimda sozingni, hofiz yigit Shohbahromjon kuylasin. Davrani kengroq oling do'stlari, kelin-kuyov Bahodirjon, Maysa xonim vaqt soziga, baxt soziga o'ynasin. Kelin-kuyovlar uchun ajoyib vaqt sozi, baxt sozi yangrasin. O'roljon kuylaydi. Aşkımda eriyen menzil hala. Aybim qalbdagini qildi yana. Yürek sana erkim yok, sabrıma gelirse yara. Nur payla ömrüme zırpıtara. Bağladım ömrümün intizara. Bakanlar gözleri domup durun nişanımın. Ulaşım süygüyüm geldiğimde taşanımın. Bu halıma sen razı olayım yanıp dur. Bakanlar gözleri domup durun nişanımın. Ulaşım süygüyüm geldiğimde taşanımın. Bu halıma sen razı olayım yanıp dur. Gözleri dolup duran nişanım, ulaşım sevgim, Gönlümde taşlandı bu halıma sen razı olayım yanıp dur. Bakanlar gözleri dolup duran nişanımın, ulaşım sevgim, geldiğimde taşanımın. Bu halıma sen razı olayım yanıp dur. Yaşlar var oğlum. Qadrli shoshmasdan kuyovturamizning qo'shnilarning hurmati uchun ikkinchi valisimizni hammalaringizni o'rtada taqdim qilamiz. Sizlar uchun Mavlida xonim davom. Qani birlikda. Sizlar, sizlar yigitlar, qani yoshlar. Izlayman seni har zamon, qarab oqshomlar tomon, faslimda to'la xazon. Sog'indingmi meni sen ham, bilsam topardim barham, kelsang gar bir bor ko'rsam. Yuraginamni tilma, unutdim dema, og'ir bo'lsa ham rostingni so'zla. Har nafasingni sezay, o'ngimda ko'ray, kelgin jonginam, yaqining bo'lay. Murodjon! Baxtli o'lsa kerak olamiz. Bego'ylab beqaror qilay, dardimni kimga aytay, qanday gumonga boray. Ikkilandim yo'q aniq yo'l, kel ohu yonimda bo'l, iqror qil qo'limga qo'l. Yuraginamni tilma, unutdim dema, og'ir bo'lsa ham rostingni so'zla. Har nafasingni sezay, o'ngimda ko'ray, kelgin jonginam, yaqining bo'lay. Bahodirjon, baxtli bo'l ukam. Bu qo'shig'imiz Shuhrat akamizga, Shuhrat akamizga uchun davom qilamiz. Durma kalbim. Do'stlarga zarar bo'lmadim, yashadim hech solmadim. Dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zarar bo'lmadim, yashadim hech solmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman sura. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman sura. Dadamni soyasida. Salladım, anam benim cennetim. Dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zarar bo'lmadim, yashadim hech solmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman sura. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman sura. Dadamni soyasida. Geceler geceler, ah geceler, sensiz yaşa olmaz aydın geceler. Geceler geceler, ah geceler, bana azaplarını verdik şuncalar. Geceler geceler, vay geceler, sensiz yaşa olmaz aydın geceler. Rossiya Turkiyaga hayrona hayrona bo'ldim hayrona. Rossiya Turkiyada bo'ldim sarsona. Geceler geceler, ah geceler, bana azaplarını verdik şuncalar. Geceler geceler, vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Azizlar o'yinchilarimiz, sog' bo'lingizlar, san'atkorlarimiz. Otangni ardoqla, onangni asra. Joningning chiroyi bolangni asra. Xastasan ichga yut, nolangni asra. Bir kunda bir marta otam, onam deb yashang. Yeganingiz qo'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Neki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchasi bardosh bo'lsin deymiz azizlari. Mana to'yimiz ham chiroyli o'tmoqda, Bahodirjon. Shunday ekan, endi davramizga Jovli akasini hamda Jo'rabek akalarini prizlarga chorlab qolamiz. Jovli, Jo'rabek prizlar sizlar uchun bo'lsin. San'atkorlar so'z bilan Jovli akamiz, Jo'rabekjon akalarimiz prizlar sizlar uchun bo'lsin. O'ynab olingizlar. Hoppa. Hop, hop, hop. Jovli. Jo'rabek. O'ynab olingizlar. Barakalla, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shunday ekan, yana kuyovtaramizning opajonlar, onajonlari nomidan Jo'raguljon singlimiz uchun ham sovg'alari bor. Kuyovtaramizning onajonisi, marhamat, Jo'raguljon singlimiz uchun tayyorlagan sovg'alarni san'atkorlar soz bilan topshirib qo'yasizlar. Chiroyli soz bo'lsin. Jo'ragul singlimiz bugun ajoyib xizmatlar. Barakalla. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ham shu davramizga Barno opamiz uchun to'ygilar tomonidan sovg'alar bor ekan. Marhamat, san'atkorlarning sozlari bilan Barno opamiz sovg'alaringizni qabul qiling. Sog' bo'ling, San'atkorlarning salomat. Sozlari. Sizga tilab tillo taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Azizlar, endi esa biz bir navbatni kuyovtaramiz, kelinimizning do'stlariga beramiz. Kelingizlar do'stlar, tayyorlangan sovg'alaringiz bormish. So'z navbati, tabrik navbati do'stlarga. Do'stligingiz bir shisha sinsa aslo tuzalmas. Do'stligingiz chin bo'lsa, uni hech kim buzolmas. Mana ajoyib do'stlikka so'z beramiz, marhamat. Do'stlik bo'lsa, chin bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda ham rohatda, doim hamrohing bo'lsa, deya kelinglar, kuyov jo'ralar. Bahodirjon kelinimiz maysa qo'shakarga oshlanib turib kichikroq bir padakka bor edi. Go'rka! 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 Oshna bo'lmadi. O da bo'lmadi. Go'rka! Oldingiz ishni. Oldin. San'atkorlar so'z bilan do'stlar bilan dolma sovg'alarni topshirdi. Eslamaydi, qadam yodimdasan. Do'stlar, marhamat davramizga. Jon do'stimsan, tanamdagi jonimdasan. Kuyovtaramizga boshqa mehmonxonachi. Eslamaydi, qadam yodimdasan. Jon do'stimsan, tanamdagi jonimdasan. Oxir kunlar bo'lsa agar boshqa. Jon do'stim, doim yonimdasan. Do'stim deding dunyo meni yo'qol. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki charob. Qayda bo'lsang ham keyfing sog'im omon. Mening do'stim, mening do'stim. Qo'rqma do'stim, bu dunyo kelib ketar. Yolg'onchida hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlar niyatini aytar. Mening do'stim, mening do'stim. Barakalla do'stlarim. Dunyo bizni 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir pullik mehr istaydi kerak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda Ruslanjonday do'st kerak deb so'z davlatli do'stlarga beramiz, marhamat. Bahodir berdi mening otim bo'lsa, hamma oshimizdan oqboshdan to'yimiz qutlayman. Желаю счастья, успехов, дальнейшей жизни, брат. Nasib qilsa, nima yaxshi niyatlarimiz bo'lsa, hammasiga jetib yuring. Eng yomon kunimizdan boshlab shunday kunimiz bo'lsin. Bu dunyoda hech qachon yomonlik ko'rmagan ishlar. Nasib qilsa, xalama, boboma bir eng bir dushimni kiyimdan birov bo'lsin ishlar. Nasib qilsa. Ichida matdan oshni beray, hammasi bir gapdan chiqsin, alamda qolmasin. Bahodir aka, birinchi bilan baxt tilayman ishlar. Nasib bo'lsa ishlar. Bundan ham zo'r kunlar yashashni nasib qilsin hammamizga ishlar. Nasib qilsa halam bilan bobom, jonim hammamiz baxtli, sog'lik ishlar. Nasib qilsa nevaram to'ylarda o'tirishni nasib qilsinlar. Yurtimizga kerakli bir juftlardan biri bo'ladi. Oshna baxtli bo'l. Ko'rka. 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 Oshna sizga katta boruq tilayman oshna. Nasib qilsa, ana bilan bobomning baxtini baxtini ko'rishsin. Baxt bo'lsin oshna. Bahodir oshna, nasib qilsa ishlar hayotda sizlar do'stlar, jon sog'lik, boshqalaringizga rohatlik tilayman. Nasib qilsa kelin bilan o'sha qarindoshlar, alam bilan bobomning oq duosini, alam bilan bobom xayrli bir kelinchak bo'lsin. Bahodir oshna, baxtli bo'ling, kelin bilan nasib qilsa o'sha qarin nasib qilsa baxt tilayman oshna. Vaysa, Bahodir, nasib qilsa oshna, el havas qiladigan semya bo'lamiz oshna. Boshqa nima deyman? Hamisha sizimizdan ayrilmasin, oshna do'stlarga ham rahmat, qatnashganlarga ham, shu yerda xizmat qilganlarga ham hammaga rahmat aytamiz. Nasib qilsa endi to'ygacha hep mutlu bo'lamiz. Bahodir oshna, kelin bilan nasib qilsa baxtli bo'ling, qo'sha qaringizlar, elning oldi o'zingizlar, hamma orzu niyatlaringizga yetishingizlar. Oshnalarning otidan go'rka! Oshna go'rka! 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 Yana yana! Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Qobillikni do'stim bor eslatadi bolalikni. Bye. Barakalla, shunaqa bor sog'ligimiz. Azizlar, kelin-kuyovlar uchun ataylangan nikoh uzuklarimizni taqib qo'yamiz. Jo'rajon, yangajonisi keling, marhamat, san'atkorlar soz bilan kelin-kuyovlar uchun ataylangan baxt uzuklari, nikoh uzuklari muborak bo'lsin. San'atkorlar chiroyli soz bilan. Qarsaklar bo'lsin do'stlarimiz, nikoh uzuklarimiz muborak bo'lsin. Oltin uzuk taqib yorning qo'liga, kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatingiz shirin turmush qurmoqlik. Oq fotiha tilaymiz, baxtli bo'lingizlar, hayot yo'llaringiz barqaror bo'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Nikoh uzuklari muborak bo'lsin, baxtli bo'lingizlar. Nasib bo'lsa shunday bir vaqt topingki, man baxtliman degan mog'nomni elimizdagi barcha kelin-kuyovlar sizning baxtingizga havas qilsin. Baxtli bo'ling kelin-kuyovlar. Umr to'yidir. To'ychalar u muhabbat bilan oshiqlarning sinovidir, sinalar u sadoqat bilan. Barakalla, sog' bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar. Baxtingizga ko'z tegmasin, Bahodirjon. Azizlar, kelin-kuyovlarni davramizga olamiz. Gul otish bazmini kechiramiz. Mana shu davramizga kuyovjo'ralarimiz uchun imennoy prizlar bor. San'atkorlarning sovg'alari bor. Uylanmak kim uchun? Yanagi oylarda, yanagi haftalarda to'ylar bo'lsin yigitlarimiz. Chiroyli qizlar bilan baxtli bo'lingizlar. Gul otish bazmini kechiramiz. To'y navbatini talashmasdan yigitlarimiz, talashmasdan olamiz. Qani, kelmaymiz 1 2 ketdi. Hamma. Qani yigitlarimiz, uylanaman degan chiqyapti degan. Soz bo'lsin. Ana, ana. Yuragi taqsin bor yigitlar, uylanaman degan yigitlar. Hazır bo'lsin. Yanagi to'ylar sizlar uchun bo'lsin. Kelmaymiz shunda bo'lsa, gullarni topshiramiz. Mana shularning to'ylarini qilish barchamizga nasib etsin deb qarsak chalib qo'yamiz. Sizlarga ham shunday yaxshi kunlar nasib etsin deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deymiz. Sayobaxon prizlarimiz bo'lsa topshirib qo'yamiz. Sayobaxon kuyovjo'ramizning do'stlari uchun ataylagan prizlarni marhamat aytasiz, topshirib qo'yamiz. Barcha kuyovjo'ralarni davramizga chorlab qolamiz. Hammalariga sovg'alar bor ekan. Pul prizlar yigitlarimiz uchun. Hoppa! Bahodirjon sizlar uchun ajoyib prizlar qo'yib tursin deymiz. Shunday ekan endi kelin-kuyovlarimiz uchun ajoyib duo berib qo'yishsin. So'z navbatini yana Avaz akamizga beramiz. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin. Baxt va sog' kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt va sog' to'yingiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin Bahodirjon. Baxt va sog' kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymizda Avaz akamizni davramizga taklif etamiz. Kelin-kuyovlar uchun chiroyli duo berib qo'yishni so'raymiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Allohim o'zi asrasin deb Jovli bobosini davramizga taklif etamizda bir chiroyli duo berib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Keling, Jovli bobojonisi, so'z navbati sizga. To'yimizning yakunida kelin-kuyovlar uchun bir Chiroyli so'zlar bilan, duolar bilan bobojonlarni davramizga taklif etib qolamiz. Jonli bobojonsi bormi davramizda? Keling. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana to'yimizni yaxshi o'tkazdingizlar. Rahmat hammalaringizga kelganlaringiz uchun. To'yimizni endi yopiq kunini qilamiz. Rahmat hammalaringizga, kelin-kuyovlar baxtli bo'lsin. Jon sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Davomini endi xudo qilsa nasib qilsa. Aziz mehmonlar, rahmat kelganlaringiz uchun ilohi amin. Ko'p bersin, ko'p bersin. Qo'shig'a, boshiga baraka bersin. Ketmas yo'l kelgan narsa bersin. Hamisha shu xonadonda, shu xonadonda to'y bo'lsin, hech qanday yomonlikqa yuz tutmasin, nasib bo'lsa, sog' salomat diydor ko'rishmak hammamizga nasib qilsin. Ilohi amin. Amin. Duolaringiz ro'yobga chiqsin deymiz. Ro'zg'or kamlarini bitkazaman deb, yangi solgan joyini bitkazaman deb, o'g'il qizini sotaman deb, halol mehnat qilib rizqini terganlari, omon bo'ling Turkiyada yurganlari. Musofirlik oson emas, kelib ko'rgan biladi. Oila, farzand, ota-ona, farzand sog'inchi bag'rimizni tiladi. Shukr qilsak, sabr qilsak, yaxshi kunlar keladi. Ushoqlarimiz mog'donli deb ichadi. Musofirda yurganlar do'stingiz omon bo'lsin, joningiz omon bo'lsin deymiz. Shunday ekan, kelin-kuyovlarga yana bir bora baxt tilaymiz. Aziz to'yga kelgan barcha san'atkorlar, to'yimizda xizmat qilgan barcha xizmatkorlarga sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Bir chiroyli muzika bilan, yor-yor bilan kelin-kuyovlarimizni baxtli xonadonlarga kuzatib qo'yamiz. Azizlar, yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sizlarga xayrli oqshomlar tilaymiz. Marhamat. Mana Rashon akamizning hurmati uchun Keten dağda biten gülüm bir sen. Bilmen lalem, bilmen kimin yarısın. Kavuşmasın. Dağda biten gülüm bir sen. Gelin dolarımızı yediren arkadaşımıza güzel tutayımız. Hay hay ulan. Canım ulan. Ulan çıkız. Ya.